سلام تو بیاستم میکن لایک باستم بود او زیاسته کرده Alo, oye. Ha, endi sizga telefon qilmoqchi edim. Oye, o'qishga kiribman. Rahmat. Hozir qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Kimdir qarab turibdi. Bo'pti. Topib borarman. Kimdan so'rayman? Kechirasiz, 14-chi avtobus qayerdan ketadi? Xalal bermay turing, iltimos. Siz haliki Instagram'daki o şey... Rahmat. Bilarken mi? Sen ketur. Men keldim. Ha? Shu yerdamisiz demoqchi edim. Ketamizmi? Ketamiz. Ketdik. Haligi o'zi 14-chi avtobus kerakmi deb?